Hamma mandan makiyajingiz uchun nimalar ishlatasiz deb so'raysizlar. Bugun sizlarga yangi olgan narsalarimni unpacking qilib ko'rsataman. Albatta, уходовый narsalarimni ham ko'rsatib o'taman. Birinchi декоративный kosmetikalardan boshlaymiz. Man har doim sayohatga chiqqanimda yangi yangi narsalarni xarid qilishni yaxshi ko'raman va sinab ko'rgim keladi. Ketdik, ko'ramiz. Do'stlar, man Bakuga birinchi marta borganimda, bilasizlar, birinchi marta bordim. Man bu brendni testerini ishlatib ko'rdim. U menda ertalabdan kechgacha yaxshi yuzimda turdi va man bir nechta yana oldim va xarid qildim. Sizlarni bu bilan bularni siz bilan sinab ko'ramiz. Menga eng yoqqani mana shu тень bo'ldi. Тени juda ham kamerada ko'rsatdik, yaqinlashtirib. Bu тень da базовый ranglar bo'lgani uchun menga juda ham yoqdi va ishlatganingizda to'kilmaydi bu. Hozir labimda pomada bor, juda ham to'q bo'lib ketgani uchun ustidan mana shuni ishlatib ko'ramiz. Bu judayam menga yoqqan. Qizlar. Va keyingisi, bu brend nomini aytib o'tirmayman, hamma biladi, chunki bu kolleksiyadan hozir eng oxirgi chiqqan highlighter juda ham yoqdi menga. Judayam yoqdi. Уже buni ishlatib ham bo'ldim va ko'pchilik sevib ishlatadigan румяна топка chiqqan bu. Buni ko'pchilik biladi. Va eng oxirgisi, man har doim yana ishlatib o'tadigan, ishlatadigan блеск. Блеск lar juda ham sevaman. Va bizani makiyajimizni ochib beradigan narsalar bu кисть lar. Eng eng yaxshi кисть lar, sifatiga umuman gap yo'q. Buni yumshoqligini va yana блеск lar. Va man Katkin, Katkin degan brend bor, корейский. Uni ko'pchilik, manimcha, bilsa kerak. Man bu brenddan румяна lar olganimda oxirigacha ishlatdim. Уже ikkinchi olishim, faqat boshqacha оттенка olganman. Bu hozirgi brendni pomadalari bu ham va man yaxshi ko'rgan pomadalardan bittasi. Xo'sh, bu yangi pomadani ham sizlar bilan ishlatib ko'ramiz. Qaranglar, qanaqa chiroyli. Bu как balzam qilib ishlatilinadi. Ozgina блеск bor. Juda ham chiroyli. Qolgan уходовый kosmetikalarni ko'rishni xohlasanglar, kommentariyaga o'zinglar yaxshi ko'rgan stikerlarni qoldiringlar.